Mana Xudoga shukr, ana ustalar kelib, balayni teshkani yaratib berdilar. Mana bog'ib, mana haligiga moslangan Duxovkasi. Mana haliginisi, mana torchini qaranglarchi, mana. Bog'ib, haligi kulni oladigan joylarini qarang. Olingchi usta. Ha. Olasizmi? Ha. Vazirlar tortyapti. Ustalarni qo'li dard ko'rmasin. Sizga ham olib qo'yadi usta. Endi faqat bizga olmaydi. Unday qilmang. Mana qo'llarni dard ko'rmasin. Yashanglar. Salomat bo'linglar. Mana hurmatli obunachilar, Namangan viloyati Pop vodiyga o'rnatib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavha nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Yoqib, sinib o'rnatib berdik. Xizmatlar vodiy bo'ylab aloqaga chiqib ko'raverasizlar. Hechga 1 metrli, 3,5 ga 5 xonalar, ikkitasini bemalol isitaveradi. Rasxoti 1,5 tonna, 1 tonna yoqishyapti, Xudoga shukr. Xizmatlar vodiy bo'ylab videoga like bosib, kanalda yangilar bo'lsa obuna qilasizlar. Oldi ko'rinishi pechkani turbalari yechib olinadi, tozalashga qulay. Yana tozalaydigan joylari pechkani o'zini tozalaydi. Duxovkasi pechka to'rlik lista bo'lgan. Qalinligi 4. Yashanglar usta. Qo'llaringiz dard qilmasin. Ikkita xonani. Ha, ikkita xonani bemalol isitayapti. Ertavaradi, Ertavaradi. Yashanglar. Qo'llaringiz dard qilmasin. Salomat. Endi orqa tomonni endi keyingi safar olamiz. Xudo xolasa, yoqda oladigan bo'lsa, yoqda olib olaverasiz yana. Aha. Salomat bo'ling usta. Sog' bo'ling. Yashang. Hop.